assalomu alaykum aziz youtube kuzatuvchilari mana bugun biz ot anjomlar to'g'risida video chiqaramiz bizning manzil samarqand shahar eski zavod chorahasida joylashgan registon maydoni oldida telefon raqamlari kodi to'qsonlik ikki yuz yigirma to'rt nol ikki oltmish yetti telefon raqamlariga murojaat qilingizlar bizda ot anjomlar uchun kerakli bo'ladigan otlar uchun ot anjomlar bor ko'rib turgan anjomimiz egar paylangan egar paylangan egarni ustidan to'st qoplangan to'slangan egar deyiladi to'slangan egarimiz narxi bir million olti yuz ming so'm mana to'slangan egar yog'ochi qora toldan bo'lgan ikki marta paylangan ikki marta payna ustidan keyin to'st po'stlog'ini yopishtirilgan mana aziz do'stlar bu egar to'slangan egar taxminan bir besh olti yildan beri yo'q edi to'slangan egar mana hozir bizda bor mana ko'ringizlar chista mana paylangan egar ustidan to'slangan narxi bir million olti yuz ming mana shu sifatli egar bundan ikkita bor endi kimga nasib qiladi shunga kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qilingizlar yana telefon qilib ye sotib yuboribsiz youtubeda bor degandingiz deb o'ylamanglar shuning uchun bundan ikki dona mana to'slangan egar narxi bir million olti yuz ming so'm sifatli egarlar aziz <laughs> do'stlar mana <laughs> endi ikkinchi anjomlarimizdan ko'rsatamiz juganlar mana toy juganlar mana bu kichkina jugan bularning narxi besh yuz ming so'm bular poni otlarga ham to'g'ri keladi materiali charmdan yasalgan teridan yasalgan temiri latumdan sariq sifati zo'r katta kichik bo'ladi bular toy juganlar ho'p noqxtamiz sakson besh ming so'm murvati kuchon murvat qo'yilgan sifati zo'ridan mustahkamidan narxi sakson besh ming ot noqxtamiz katta razmerda kichkina ham bo'ladi qizil juganlarimiz esa narxi uch yuz ming so'm mana temiri sariq qizil juganlar narxi uch yuz ming so'm mana mana ko'ringizlarshun işte, ko'rsatamiz juganlar soni ko'p kelishtirib beramiz ho'p mana sariq komplektimiz sariq komplektimiz narxi to'rt million so'm bo'ladi ichida mana egar jugan uzangi mana shunday anjomlari bo'ladi mana ko'ringizlar katta kichik razmerlari bor mana katta kichik razmerlari bor juganlarimizni mana qora rangi ham bor narxi uch yuz ming so'm temir sariq latundan yasalgan materiali sintetika mana qizil rangi ham bor qora rangi ham bor katta kichik bo'ladi реgrovка bo'ladi narxi uch yuz ming ot nuqtalarimiza bu nuqtalarimiz esa oltmish besh ming so'm murvati sariq mana ko'rsatib o'tamiz murvati sariq narxi oltmish besh ming so'mdan mana shu ot nuqtalar mana ot nuqtalar har xil ranglari bor katta kichik razmerda ham ot nuqtalar bor bizda keyin mana bunday ajoyib paylangan egarlar mana paylangan egarni o'zi narxi bir million so'm narxi bir million e, materiali qora toldan bo'lgan yog'ochi qora toldan bo'lgan ustidan paylangan mana ko'ringizlar katta kichik razmerlari bor mana egarlar va egarni tagida turadigan to'qim jazliq to'qim jazliq 250 yuz ellik ming egarimiz bir million mana mana shunday otni ustida mana shunday ajoyib holda turadi kelishtirib beramiz egarlarimiz soni ko'p bizda egarlar soni ko'p kamida bir yuz yigirma uchta atrofida egarlar bor ho'p bizda keyin mana bunday singan egarlarini ham remont qilamiz mana mana shu ikkita egarimiz singan singan egarini mana bunday ajoyib tarzda remont qilingan bilmaymiz endi buni qayerdan olishgan besh olti yil xizmat qilgan egar mana mana ko'ringizar mana yangi pay ko'rinib turibdi mana o'zini eski payi mana bu taraflari уjе eski pay bu tomonlari yani ham eski pay mana o'rtasi уже yangi pay mana polni paylab mana tagi qismlari mana paylab chiroyli qilingan mana ko'ringizlar mana shu egar kimda mana shunday paylangan egar bo'lsa remont qilinadi faqat paylangan egar bo'lishi kerak eski sakson yil yuz yil bo'lgan mixlangan egarlar bo'lmaydi faqat paylangan egar bo'lsa bo'ladi mana ikkinchi egarimiz esa qoshi singan mana qoshini faqat remont qilingan mana buni ham remont qilsa bo'ladi telefon qilib murojaat qiling mana shunday egalarini ham remontini qilib beramiz ho'p uzangilar mana uzangilarimiz sariq uzangilarimiz uch yuz ellik ming so'm sariq uzangilar uch yuz ellik ming so'm narxi oq uzangilar ikki yuz ellik ming chotkalar yigirma besh ming o'ttiz besh ming ho'p endi hozir bu tarafdan boshlaymiz Ana do'konimizni ko'rinishi kumush komplekt kampilag. kumush komplektimiz kigizli mana ustki qismi kigizi ochilgan havo o'tkazib turadi bu qimmatrog'i eng qimmati mana shu holida sariq uzangi qo'yib beramiz narxi 5.5 million bo'ladi kumush komplekt mana original hammasi teridan yasalgan чисто charmdan egarlari katta kichik razmerlari bor bizda любой otga tushadigan universal egar juganlari ham mana sifatli kumush bo'ynidagi tasmasi ayil belbog'lari uzangisi ham sariq uzangidan qo'yib beramiz va to'qimni ustki qismi mana bunday ajoyib tarzda mana kigizi ochilgan havo o'tkazadi shuning uchun buni narxi besh yarim million so'm bo'lgan narxi shu bizda mana ayillarimiz bor sakson besh ming so'mdan ikki yuz ellik ming so'mgacha ayillar bor mana otlar uchun juda qulay sifatli ayillar mana ko'ringizlar zo'r ishlatishga juda zo'r narxi bir yuz yigirma ming bizda mana terlamalar qirq besh ming ellik besh ming ikki xil terlamalar bor terlamalar mana har xil va ajoyib percчatkilar qo'lqoplar chavandozlar uchun narxi sakson besh ming terili mana to'qimlar yostiqchasi bilan birga narxi olti yuz ellik ming so'm mana bu tarafda tortqa iplarimiz bor mana tonasi o'n ming so'mdan bir yarim metrdan kesib qo'yganmiz qamchinlar mana egarlar qamchinlarimiz sakson besh ming ajoyib remelli qamchin sakson besh ming bizda keyin turos qamchinimiz ham bor uni video davomida ko'rsatib o'tamiz uning turos qamchilar originali uch yuz ellik ming so'm bizda keyin mana bunday ajoyib egarlar mana paylangan egar narxi bir million ikki marta paylangan yog'ochi qora toldan bo'lgan mana taglarini ham ko'rsatib o'tamiz bizda ot uchun kerakli bo'ladigan barcha anjomlar bor xurjunlar mana bir yuz o'ttiz ming xurjun bizda keyin urus egarlar mana urus egarlar narxi 600 yuz ming so'm mana mana tepada ham bor boya aytganimdek bizda kamida 130 ta egar bor 130 ta. otga tushguncha almashtirib beramiz 5 ta, 6 ta egar ko'rsatmaymiz mana egarlar har xil ko'ringizlar mana tepada ham chexollangan mana tepada egarlar hamma joyda mana egarlar turibdi joy yo'qligidan mana bunday yuklarni ustiga turibdi mana bu tarafda ham chexollangan egarlar bor chexollangan egarlarimiz narxi bir yarim million chexoli bilan birga chista charmdan qoplangan mana chexollangan egar mana ko'ringizlar chexollangan egar va mana tepada ham egarlarimiz bor narxi bir million mana bu tarafda ham egar bor hop so, endi kumush komplekt mana bu kumush komplektlarimiz narxi to'rt yarim million so'm mana shu kumush komplekt kumush komplekt bizda hozir oltita yettita yettita kumush komplektimiz bor mana juganlari отдельно ham sotiladi narxi yuz dollar mana kumush jugan narxi yuz dollar mana bizda отtdelно bor Ne, kim kimga nechta işte kerak bo'lsa отдельно beraveramiz keyin yem xalta otning og'ziga mana bunday ajoyib yem xaltalar bor sakson besh ming bizda mana kumush juganimiz kumush jugan narxi to'rt yarim million so'm mana shu turishi bitta uzangini qo'shib beramiz sariq uzangini bo'ldi shu oh, kumush tushgan bizda keyin terili imildiriqlar bor narxi bir yarim million mana чисто charmdan bu отдельны sotiladi bu komplektni ichida yo'q bunga kimga kerak bo'lsa shuning uchun sotib olishadi bu hamma otlarga ham shart emas agar arqa ketsa keyin qo'yishadi kumush imildiriq narxi bir yarim million ho'p bizda keyin mana bunday egarlarimiz bor mana qirg'iz egarlar paylangan egarlar mana qirg'iz egarlarimiz narxi sakkiz yuz ellik ming so'm mana qirg'iz egarlar keyin bizda tuyoq zashniklar to'rttasi yuz ming to'rttasi sakson ming mana har xillari bor mana pastda egarlarimiz bor mana paylangan egarlar har xillari bor qizil egarlarimiz mana shu qizil rangda egarlarimiz narxi yetti yuz ming mana bu tarafta egarlar narxi bir million etiklarimiz коричневой rangda etigimiz narxi bir million uch yuz ming qora rangda etigimiz esa olti yuz ellik ming so'm bizda keyin mana tepada teshigi ikkitalik egarlarimiz teshigi ikkitalik narxi ikki million bu zakazноy egar qarchig'ayli otlar uchun zaказной yasalgan boshqa egarlarga nisbatan chuqurroq va keng yasalgan shuni hisobiga mana shu egarimizning narxi ikki million ko'ringizlar mana teshigi ikkitali egar любой otga to'g'ri keladi ko'pchilik murojaat qilishadi aka besh oltita egar sotib olganmiz otga to'g'ri kelmaydi deyishadi o'shanaqa otlarga mana shu egar bittada tushadi teshigi ikkitalik mana sifatli egar narxi 2 million narxi 2 million bizda keyin chixollangan egar bor mana 1 million 200 ming suvenir egarchalar bor mana har xillari bor tros qamchin mana 350 ming so'm original tros qamchin narxi 350 ming so'm yopinchiqlar yozgi yopinchiqlar 250 ming mana brezentli paxtalilari bor uch yuz ming juda mustahkam juda zo'r mana juda yumshoq toza paxtadan yasalgan umuman cho'zilmaydi juda mustahkam material narxi uch yuz ming yozgi yopinchiq mana mana bunday ajoyib ranglari ham çıklar, 200 boşlab, bor yopinchiqlar ikki yuz ming so'mdan boshlab to'rt yuz ellik ming so'mgacha bor etikni zashniklari bor mana bunday plastmassali bularning narxi ikki yuz ming so'm bularning narxi ikki yuz ming so'm bizda keyin otning ko'kragiga fartuklar bor fartuklar mana hozir ko'rsatamiz uni ajoyib fartuklar fartuklar narxi mana uch yuz ming so'm juda qalin juda pishiq materialdan yasalgan xullas ko'pchilik qidirib yurgan fartuk narxi uch yuz ming telefon qilib murojaat qilsangiz buni ham kelishamiz otning bo'yniga tasmalar bor bir yuz ellik ming so'm bir yuz yigirma ming so'm har xillari bor juganlar mana juganlarimiz olti yuz ellik ming so'm presslangan yostiqchalar bor to'qim jazliq ikki yuz ellik ming tishlaydigan otlar uchun og'ziga namornik bor mana ko'rsatib o'tamiz namornik tishlaydigan otlar uchun mana shunday namorniklar bor narxi ikki yuz ming so'm mana aziz do'stlar ot anjomlar do'konimizdan video qilib chiqardik kanalga obuna bo'lib o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring kanalimizga obuna bo'ling tanish chavandozlarga yuborib qo'yingizlar tanish o'rtoqlaringizda va mana shunday anjomlarni qidirib yurgan akalarimiz bor mana mana shunday kimga kerak <im im> bo'lsa mana sariq komplekt bo'lsa sariq komplekt mana terib qo'yganmiz mana shunday kelishtirib chiroyli qilib chiqarib beramiz sifatli anjomlar kimga kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qilingizlar assalomu alaykum aziz youtube kuzatuvchilari kanalimizning qadrli obunachilar mana bugun biz samarqand shahardan otning ko'kragidagi fartukda mana otni laqabini yozib chiroyli qilib mana bunday zakazga tayyorladik karol laqabli otning laqabini yozib berdik ana chiroyli qilib aziz do'stlar bizning manzil samarqand shahar registon maydoni oldida eski Arak zavod chorrahasida joylashgan telefon raqamlar kodi to'qsonlik ikki yuz yigirma to'rt nol ikki oltmish yetti telefon raqamlar sifatli fartugimiz mana ko'ringizlar otni laqabini chiroyli qilib yozdik ko'chmaydi rangi ham o'chib ketmaydi buni bu mana shunday holida turadi otning ko'kragiga mana ko'krak zashitnik mana iplari ham bor katta kichik bo'ladigan mana iplari tayyorlab qo'yganmiz va ikkinchi fartugimiz saman laqabli otni fartugini ham mana tayyorladik man aziz do'stlar ikkita fartug tayyorladik kimda mana shunday zakaz qilmoqchi bo'lsangiz ekranda ko'rinib turgan telefon raqamlarga murojaat qiling mana shunday sizni otingizni ham laqabini yozib beramiz fartugimiz sifati baqvatidan eng zo'ridan sifati zo'r qalinligi juda qalin yirtilmaydi suv o'tkazmaydigan materialdan mana ko'ringizlar tikilgan choklari ham juda mustahkam fartugimizni laqab laqabini yozib berishimiz bilan narxini aytib o'tamiz laqabini yozib beramiz narxi ikki yuz ellik ming so'm bo'ladi narxi ikki yuz ellik ming mana shunday ajoyib fartuklarni yasab beramiz ko'ringizlar sifati zo'r kimga kerak bo'lsa mana shunday qilib chiroyli qilib yozib beramiz fartuklarimizni qora qizil ko'k ranglari ham bor mana shunday mana ko'ringizlar <laughs> <laughs> kimga mana shunday chiroyli fartuklar kerak bo'lsa telefon qilib murojaat qilingizlar <laughs> bizning manzil samarqand shahar eski zavod chorrahasida joylashgan